Hammaga assalomu alaykum. O'zbek xalqimga assalomu alaykum. Bugun bu atlaslida milliy kiyimda rolik yozishimdan maqsadim bor. Bu bejizga emas, bilasizlar, afandini qizlari orqali ko'pchiligingizga men tanishman, mashhurman. Menga umuman sizlarni muhabbatingizdan olib kelgan narsa shu asosan meni obrazim bo'ldi va men bundan faxrlanaman. Ko'pchiligingizdan eng ko'p keladigan xabarlar va rasmlar sizlarga qarab yoshligimni esladim yoki qizlarim ham sizlarga qarab do'ppili kiygisi kelyapti, kiyishyapti, atlasli kiyishyapti deb yozasizlar. Nafaqat O'zbekistondan, balki qo'shni davlat Tojikiston, Qirg'izistondan ham qariyalar sizlarga o'xshamizmi deb ikkita, uchta qizlar bir xil boshqa atlas ko'ynakli kiyib olib yuborasizlar. Bundan men juda ham xursandman. Lekin bugun mavzu yaqinda bilasizlar, Toshkent xalqaro kinofestivali bo'lib o'tdi. U yerga men va Muborak ham maxsus mehmonlar sifatida taklif qilingandik va atlaslardan, xona atlaslarimizdan ko'ylak kiydik. Bizda modniy ekspertlarimiz bor ekan. Bu haqida men mana yaqinda atmetkalardan ko'rib bildim. Xullas gap yaqinda o'tkazilgan Toshkent xalqaro kinofestivali haqida ketadi, ya'ni u yerdagi qizil yo'lakchi. Любимый мой дорогой. Вот девушка явно из Узбекистана. Вот, ну, как бы, все, весь ее образ говорит о том, что я из Узбекистана. Bu videoda aytilgan gap o'zbekligimni hamma bilsin degan qo'yli. Ha, aynan shunaqa degan qo'yli. Mana O'zbekistonda bo'layotgan xalqaro kinofestivalda o'zimni milliy matoimdan, milliy dizaynerim tikkan qo'ylini kiyimi, manda italyanlar tikkan qo'ylini kiyishim kerakmi? Bu g'alati emasmi? Men o'zbekligimdan faxrlanaman. Bu men uchun g'urur. Не знаю, кто это, актриса, певица или медиаперсона или ведущая. Как мы оценим вот её образ? Одно из двух, мне кажется, или она ведущая, действительно. Может быть, какого-то телеканала, не знаю. Или же актриса. Или это просто типа хостес. Tanimaganlar uchun Nigora Abdullaxonova afandini katta sevimli qizi. Xonandaman, aktrisaman, blogerman, boshlovchilik ham qilaman. Hurmatli ekspertlar Said va Lolita. Ozgina ham bo'lsa professionalizmni oshirish uchun kim haqida muhokama qilayotganingizni bilib oling va hech bo'lmaganda uni ismini bilishingiz kerak. И здесь, мне кажется, девушка, конечно, постаралась максимум, как бы, выжила из того, что может быть было. Вот это вот какое-то, может, это в ателье она шила, да, скорее всего? 100% она шила в ателье, я даже представляю эту картину, как она приходит к своей портнихе и говорит: «Малышка, я хочу платье». Только я иду на кинофестиваль, все должны знать, что я узбечка. Да, именно так и было. Я из Узбекистана, я узбечка и горжусь этим. Я, конечно, дико извиняюсь, но ужасный, просто ужасный материал. Bizani xonatlasimiz dunyodan kelgan даже иностранецлар ham juda ham xursand bo'lib qimmatga sotib olishadi, chunki bizani matolarimizni materiali juda ham yaxshi. Endi bu videodagi ekspert menimcha yaxshi atlas ko'rmagan, kiyib ko'rmagan, shuning uchun bilmasa kerak. Ну вот все прекрасно знают, все даже вот когда ты видишь эту фотку, ты понимаешь, ты как будто щупаешь эту ткань. Она очень гладкая, неприятная, она очень сыпется, из нее очень тяжело что-то шить. А эта малышка умудрилась у него сшить корсетное платье, вот как мы любим, рыбка обязательно, все как это надо. Это пояс, да? Тут нет, пояса нет. Пояс вот какая-то... Это не пояс, это, мне кажется, просто складка здесь идет. А, так, ну, и тем более неудачно сшито, ну то есть... O'tgan yili bu festival o'tkazildi, ancha katta perevdan keyin o'shanda ko'rganimda to'g'risi niyat qilgandim. Xudo xolisa bizga ham nasib qilsa shu Красная дорожкаlarda yurish va atlas ko'ynagimizni kiyib boraman albatta deb o'zimga so'z bergandim. Bu yil nasib qildi. Biz Muborak bilan bordik. Ko'pchilik yili bizga faqat rahmat dedinglar. Bu xalqaro kinofestival bo'lgani uchun men aynan atlas ko'ylakni tanlashga qaror qildim va bizani juda ham yaxshi dizaynerimiz bor. Bu videoda aytilgan u просто tikuvchiga kirib borib menga manbaqa ko'ynak qilib bergan deyilmagan. Bu kiyimni pashivi juda qiyin va bu mening ustimdagi xonatlas, o'sha festivalga kelgan xonatlas men uchun maxsus Farg'onadan yuborilgandi. Очень неудачно сшито. Этот еще принт как-то расположен, ну, немножко... Как-то пазл не собрался, да, в этом случае? Конечно. Хотя у девушки хорошая фигура. Ой, малыш, так приятно, спасибо. Прекрасная, я думаю. Да просто как бы красные дорожки, ну, как бы, я думаю, у нее не было опыта вообще с красной дорожкой. Да, до этого. Это первый опыт, первый блин комом. Bilasizlarmi, hindlarga juda ham hayron qolaman. Ularni qaysi dunyoni qaysi chetida ko'rib qolsangiz hamchi ajratib olasiz. Ular har doim o'sha sarilarda ayollari kiyinib yurishadi. Ularning kiyimlari tanilgan.
faqat o'zini kiyimida yurishadi. Nimagadir bizaga kelganda bizani atlasimizdan kiyishga uyalishimiz kerakmi? Bu menga to'g'risi juda ham g'alati. Menga bu narsa tegdi. Shaxsan mana o'zimga nisbatan hech qanaqa yomon gap bo'lmasa ham bu videoda, lekin men o'zbek bo'lganim uchun mana ko'ylagim haqida ustidan kulgani menga to'g'risi juda achinarli holat bo'lib ko'rindi. Biz butun dunyoga hozir o'zimizni, o'zbekligimizni, o'zimizni milliyligimizni ko'rsatishga harakat qilayotgan paytda bu juda ham g'alati mani nazarimda. Futbolist Ronaldo, agar otini noto'g'ri aytgan bo'lsam uzr, o'shani xotini ham cho'pon kiyib rasmga tushganda butun dunyoga mashhur bo'ldi. Bizda o'zbeklarimiz o'zimizdan ko'rib xursand bo'ldik. Gwyneth Paltrow degan aktrisa bor. U ham yaqinda mana plyajdan qaytayotganda bizani matodan kiygan ko'ynida rasmi tarqalib ketdi va bizani o'zbeklar o'zimiz ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Men shaxsan xursand bo'ldim. Nimaga endi men kinofestivalda, xalqaro butun dunyo ko'radigan kinofestivalda atlas kiymasdan qanaqadir boshqacha matodan kiyilgan ko'ylak kiyishim kerak ekan. Hatto chet elga borganda ham bilasizlar, obязательно doppa olamiz, atlasli kiyib olib o'sha yerda yuramiz va chet elda hech kimga farqi yo'q, men Dolce Gabbana yo Versace ni koftasidamanmi yo'qmi, lekin atlasdan chiqqanimda hamma menga qayerdan kelding degan savol bilan kelishadi. Va bu videodagi bolaga va qizga murojaatim ayniqsa bu Said ismli o'zbek yigitiga, o'zingizdan hech qachon uyalmang. Menimcha sizdan faxrlanishingiz kerak. Hammaga rahmat. Agar kimgadir tegib ketgan bo'lsam, uzr so'rab qolaman va men atlas kiyishda davom etaman. Xudo xolasa Turkiyada bo'lamanmi, Amerikadami, Moskvalarga boramanmi, Rossiyaning boshqa shaharlariga boramanmi, qatga borsam ham Yevropaga boramanmi, farqi yo'q. Men albatta atlas kiyimimni kiyib boraman. Sizlarga bu yoqadimi yo'qmi, bu уже men ishim emas.